Do'stlar, yaqinlar, bugun sizlar bilan juda ham foydali va mazali bo'lgan oshqovoqlardan mantilar tayyorlaymiz. Ishimizni birinchi oshqovoqni tozalab, yaxshilab qirg'ichdan chiqarib olishdan boshlaymiz. Qirg'ichdan chiqarilgan oshqovog'imizga piyozlarni mayda shaklda to'g'rab qo'shib yuboramiz va shakar, ta'bga ko'ra tuz qo'shamiz va yog' qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Xamirimizni sho'rta usulida qattiq qilib xamir qilib olamiz. Tayyor xamirimizni mana dumaloq qilib jildlarimizni ochishni boshlaymiz. Jildimiz ochilib bo'lgandan so'ng unlarini yaxshilab qoqib tashlaymiz. Mantimiz chigilga yetganda ochilib ketmasligi uchun. Va mont qozon tagiga yaxshilab suv to'ldirib, gazga qo'yamiz. Mont qozonimizni pallalarini yaxshilab yog'lab olamiz va mana mantilarni chigishni boshlaymiz. Chigilib bo'lgan mantilarimizni yaxshilab pallalariga terib, qaynab chiqqan suvimizga tuz qo'shib yuboramiz. Mont qozonimiz qopqog'ini yopib 25 daqiqaga pishirishga qo'yamiz. Mana, do'stlar, mantilarimiz ham tayyor bo'ldi. Videoga layk bosish albatta esinglardan chiqmasin. Mana, mantilarimizni yorib ko'ramiz. O'zinglar baho berasizlar, qanaqa chiqdi. O, suvlarni oqishini qaranglar. Endi ta'mini ko'ramiz. Bunaqasi bo'lmagan, juda ham zo'r. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar.